Buning videom juda ham qiziq bo'ladi degan umiddaman. Man ertalabdan kechgacha shu narsa loyihada ishladim va juda ham charchadim. Endi uyimga kirib ozgina dam olib olaman. Ketdik. Oh, o'zi kechasi kechqurun keladi. Hali kechasi bor, lekin uxlayman. Mana kamera qattiq turibdi. Lekin ham kamera ko'p bo'ladigan, onaga. Sizlar aytaman, nimaniga kim beg o'rnatilgan. Xonandalarimiz ham xudo xohlasa kelib qolishadi. Disney deysiz. Va shunday qilib mana biz ketyapmiz. Aytgancha bugun sana nechi do'stlar? Aytgancha bugun 31 oktyabr. Sizlarga video qo'yaman deb va'da berdim, lekin mana qishloqlar yerni sotib qo'yishgan bo'lsa kerak, chunki men bilmadim, endi o'zimni xonamga kirib chiqaman. Kim eshik ochib qo'ydi, mana yo'q. Xonamga kirib birinchi san'atda sizlarni ko'proq kutmoqchiman. Bu yerda o'tiramiz, dam olamiz. PlayStation ham bor, PlayStation 5. Bu ham turibdi. Endi xonamizga chiqamiz. Bu yerda nima qilyapti bular? Men kompaniyam kim bezatdi bunday qilib? Uy, oshqovoqlar. Bundan chiqamiz. Wow, zo'r bezatib qo'yishibdi, lekin bu bayramni biz inshaalloh ola olmaymiz. Halloween bayrami deb qo'yishibdi. Nima degani Halloween bayrami? Zombi kalalar, oy. Buni qaranglar. Creeper kallasi. Ikkita skladimizni ham o'rab olibdi. Sklad ichiga kirib bekinib turamiz. Chunki men negadir juda qattiq qo'rqaman kalladan. Bu yer oshib. Oo. Qani tepaga chiqamiz. Qani tepadan yaxshiroq o'tamiz. Do'stlar, hozir men sizlarga dronimni uchirib, ya'ni bu joyimizda qanday bezatishganini ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Juda menimcha videomiz juda ham qiziq bo'ldi degan umiddaman. Va bu qishloqda bitta ham jitel yo'q. Nega buni yaxshilab qidirib chiqish kerak? Hop, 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 hop. Bu juda chiroyli ekan, lekin bu manga to'g'ri kelmaydi. Mani uyim tepada, ya'ni tog'ni, juda tog'masi. O'sha tog'da joylashgan, tog' tepasida. Ko'rishlar mumkin. Ana, ulkan. Mana shu mening uyim, qishloqlarni o'zgasi berishgan. Ya'ni qurib berishgan. Rahmat ularga kattakon. Do'stlar, videom juda o'ta qattiq cho'zilib ketdi. Endi buning uchun sizlardan uzr so'rayman do'stlar. Kanalimizga yaxshi obuna bo'lib qo'yasizlar. Men sizlarga qilib, ya'ni Halloween bayramini nishonladik, xudo xohlasa. Bu Halloween bayramini ba'zilar rosa ko'p kutishgan, ya'ni Amerikalar. Agar Amerikada YouTube kanaliga yozib ko'rsanglar, albatta chiqib ko'radi, chiqadi albatta, juda ko'p. Ya'ni bu konfet yig'ish bayrami. Hammaga xayr do'stlar, yana ko'rishguncha sog' bo'lasizlar. Kanalimizda 354 ta obunachi bo'lishi kerak. Mana ketdik. Shu bilan biz qachongina video qo'yishimizni o'shancha obunachi bilan keyin, o'shancha obunachidan keyin videoni boshlaymiz. Qani, sizlar yangi video ko'rmoqchi bo'lsanglar, o'shuncha obunachi to'planglar va yangi videolardan bahramand bo'linglar. Xayr.